Mana oling. Nima bu? Chin dildan beryapman, oling. Ha, yo'q, ey. Agar bozor qilsangiz, yukingizni mashinaga olib chiqib qo'yishim mumkin. Mana. Ha, bu boshqa gap. Mashinangiz qayerda? Bu tarafda. Yordam? Yordam beraymi? Yo'q, shart emas. Yuring. Farzandlardan nechta? 5 ta hozircha. Sizga nima qilgan o'zi? 2 yil bo'ldi. Bir dard tegib, oyoqlarim ishlamay qoldi. Hozir ishlamayman-da, sizni pulingiz bor, yordam qilib turing. Zarur vaqtda endi yurmayman odamlarga yalinib. Qilib beraman shu pulingizni. Ana do'kon. Ishla, keyin pul olasan. Mana. Salomat bo'ling. Hozir. Qiyinchilik yo'qmi? Oilada, boshqada kimdir yordam beryaptimi? Hozircha qo'lim ham ishlab turibdi-yu. Agar bu ham ishlamay qolsa, keyin o'ylab ko'rarman. Kimdan yordam so'rashlikdi. Salomat bo'ling.